Assalomu alaykum, azizlar, Mehrkulol obunachilari, aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta mehrli, chiroyli ishlarimizdan biri Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga qaraydi, bu yerda. Ha, Toshloq tumani. Arab Mozor. Arab Mozor mahallasiga Murodil akamizni xonadonlariga bitta tandir, ikki dona o'chog'imiz, mana, azizlar. Nihoyatda bir chiroyli bo'lib chiqdi. Qildiringlar, do'stlar. Akamiz ham, aka, ko'ngilli bo'ldimi, xudo xohlasa? Ya rahmat, tan joni sog' bo'lsin, qo'lingiz dard ko'rmasin. Ha, iloyim, iloyim, Bola aka. Chaqalarga orzu havasini ko'ring, mana. Qisqa nonlar qilib yeb yotamizda. Salomat bo'ling. Ha, buni xudo xohlasa ertaga nonlar yopib, ha? Ha, nonlarni yopib, Somsalar yopib, iloji bo'lsa, chiroyli bo'ladi. Xudo xohlasa. Ha, azizlar, tandirimiz ham ko'rkam bo'lib, шлакоблок dan bo'lib, chiroyli chiqdi. Ha, ichlarida ko'mirlar ham nihoyatda go'zal bo'lib yonyapti. Ha, ustilariga chiroyli nima qilib qo'ydik. Ha, o'choqlarimiz, xudo xohlasa, azizlar, kafellarga зазор tashlab berdik, mana, azizlar. Ikkita qozonimizga mana 150 lik asbest truba o'rnatdik. Inshaalloh, azizlar, ha, har xil yo'nalishda o'choqlarni qilib beraveramiz. Inshaalloh, mana tandirlarimiz, o'choqlarimiz bitdi. Haligi nima deydi, ish ham nihoyatda chiroyli chiqdi. Aytaman, xonadon egasiga ham bog'liq shekilli deyman. Xudo xohlasa. Ish ham tez bo'ldi, ham chiroyli chiqdi mana. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana. Ertaga bitta zontiklar o'rnatib, ha, aka? Ha, zontini o'rnatsak, Ha, chiroyli bo'lib qoladi. Yana ham mana, azizlar, zontiga qoldi, xudo xohlasa zontiklarni o'rnatib qo'yilsa. Ha, Murodil aka, Tan jonlar sog' bo'lsin, rahmat, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarga ishlating, aka, to'ylarga, marosimlarga. Yo'qlar, tan jonlar sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin, Alloh rozi bo'lsin, aka. Xohlasa yaxshi kunda ko'rishaylik. Iloyim, iloyim, aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling. Mana, azizlar, bizni YouTube kanallarimiz bor. Mehrikulol tandir o'choqlari desalaring chiqadi. Xonadonimizda tandir ham yasaymiz. Navoiy tandir, somsa tandir, uy tandir, har qanaqangi tandirlar bo'lsa, размер iga qarab yasab berilaveradi. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Kenjaboy tog'a desalaring ko'pchilik taniydi. Mana, xudo xohlasa chiroyli qilib mana shunaqa qilib berilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.